Kimga MacBook qiziq bo'lsa, manzilimiz Toshkent shahar, Malika bozor Avos 9 do'kon va butun o'zidan bo'lib yetkazish berish xizmati ham bor. Oldindan 100 zakaz beriladi. Qolganini uyingizga borgandan keyin pochtada tekshirib olasiz. Tekshirib olib, keyin pulni tashlab beradi. Ungacha pul berilmaydi, oldindan pul berilmaydi. Butun o'zidan bo'lib yetkazib berish bor va undan tashqari bizda uzun nasiya va open nasiya, xolos nasiya savdosi ham bor. Nasiya orqali kelsak ham bo'ladi bemalol. Assalomu alaykum hurmatli kanal a'zolari. Mana Ramazonning oxirgi haftasi turibmiz. Xudo xohlasa qo'ldan kelgancha aksiya qilamiz. Faqat MacBooklarni mana yig'dik. Yana keladi pochtamizga. Hozir mana bu yerda 30 ta yaqin MacBook bor va uning orasida yangilari ham bor. Aralash. M1, M2, Pro, Air hammasi oddiylari ham bor, qimmatlari aralash ichida. Xudo xohlasa narxlar hammasini yaxshi arzon qilib beramiz. Demak, boshlaymiz. Birinchi aksiyamiz bu juda zo'r MacBookimiz. Bu MacBook Pro 2013 8 GB RAM, 256 SSD. Batarya sikl 935 sikl. Lekin buni men o'zimga juda yoqdi bu narsa. Ishlashi dahshat. Masalan, hozir buni MacBook 2013 bo'lsa ham, hozirgi MacBook masalan oddiy masalan Windowsdan i5 10 dan yaxshi ishlaydi. Bash tez ishlaydi, ekran tiniq. Bu narxi juda skid narxda. Dokument ko'rib hammasi bor. Narxi $155 beramiz. Zo'r narx $155 bo'lish narxi. Ekran 15.6 dyum, ekran 16 dyum, tagi podsvetka, ekran tiniq, moshina ishlaydi narsa, zo'r narsa. Buni narxi yo'q lekin. Pro aytga ham tushiradi, ishlashi zo'r lekin. Bu hozirgi oddiy, masalan, i5lardan yaxshiroq Windowsdan ko'ra. Keyingi ketganmiz. Bu MacBook M1 Air. Bu MacBook M1 Air ko'rinishi sostanasi ideal, hammadan cho'tki. Bu MacBook M1 Air 8 GB RAM, 256 SSD, rangi gold rangda. Buni bonusga chexol ham bor, keyin sumkasi ham bor o'ziniki. Argan sumkasi bor. Bunda bittagina kamchiligi bor. Buni ekranda chekkasida kichkina bitta anaqa o'tgan. Mayda, kichkina anaqasi bor, palasasi bor. Narxi ham bonus narx bo'ladi. Narxi $300 beramiz. M1 Air. Bu bilmaydi, ishlashga ta'sir qilmaydi. Agar aytga uchun olgan bo'lsa, bilmaydi. Kichkina chekkasida pas o'tgan. Bu ekran sinmagan, boshqacha bo'lmagan. Ideal holatda 85 yonks 85 sikl, turist sikl, lekin narxi $300. M1 Air. Takim korobka hammasi full. Sumkasi ham bor, ustiga chexoli ham bor bonusiga. Lekin ishlashi udor. Bu ekranga umuman bilmaydi ham, hech qilmaydi. Faqat biz oldin aytib qo'yapmiz. Narxi $300, zo'r narx skidkada. Bu ham simbolini olib qo'yib, bundan. Keyingi o'tbugimiz bu MacBook M2 Air. MacBook M2 Air yangi hali bu ideal narsa, sostanasi zo'r. 2022 bor yili 110 7 sikl, 16 operatkasi bor, 256 SSD'si bor. Qarang, juda zo'r narx ekan. 110 16 operatka, 256 SSD ideal holatda, garantiyasi 1 yil bor. 7 sikl bo'lgani uchun yangi hali bu narsa M2 Midnight narxi necha pul narxini $780 beramiz. 16 chunki buni RAM 16 lik RAM, qimmatroq bo'ladi. Keyingimiz bu MacBook Air, MacBook Core i5 Air 2018 8 GB RAM, 1.8 GB SSD'si bor. Holati yaxshi, chaqalar yo'q. Gold rang va qiz bolalarga ham juda yaxshi tushadi, qiziqqan bo'lsa. Narxi skidkada $260. Chunki yili 2018 bo'lsa ham bo'ladi, so'nggi abonentlar keladi. Narxi $260 beramiz. Keyingimiz bu MacBook Air hammasi bilasiz 2020 bo'ladi. 8 256 GB ideal holatda, yonkisi 100, sikli 6 yoki 5 atrofida chiqadi. Buni kecha keldi. Biz bu yangi deb beramiz. Agar xohlasangiz garantiyasi xuddi shunaqa bo'ladi. Chunki 5-6 sikl juda kamda, u hech narsa o'zgartirmaydi aslida. Lekin narxi arzon. Narxini $600 beramiz. Zo'r narx $600 ga. 5 sikl bor, yangi M1 Air. Keyingimiz bunimiz MacBook Pro. MacBook Pro bu ham shunaqa M2, MacBook Pro M2 2022 yili 8256 90 yonkus 89 sikl. MacBook M2 bu. MacBook M2 90 yonkus 82 sikl. Narxi necha pul? Narxini kelishib beramiz. Narxi $730 beramiz. MacBook M2 Pro. Yaxshi narx bu ham. Keyingimiz bu MacBook Pro
MacBook Pro M1. MacBook Pro M1 bu ham ideal. Bular hammasini dakim kirkasi bor. Mana shu MacBooklar hammasini ko'rsatingda. Bular hammasini dakim kirkasi bor. Bu MacBook M1 Pro 2020 16 GB RAM, 256 GB SSD'si bor. Yonkisi 96 yonkis, ideal holatda. Sikli 93 da ekan. Buning narxi 700 dolar beramiz. 16 bo'lgani uchun 16 qimmat turadi. Biz bilsangiz kerak. Ham yonkisi ham normalniy, zo'r. 700 dollarga arziydi bemalol. Ideal holatda. Keyingisi bu ham shunaqa. Bu MacBook Pro M1 2020. MacBook Pro M1 8 GB RAM, bu 512 GB SSD. Yonkisi 100 ekan, 100 yonkis. 14 sikl ekan, yangi tashi. Buni narxi shunaqa. Narxi 700 dollar beramiz. Yangi tashi. Bu faqat bu 16 ga 256, bu 8 ga 512 taligi. Pro, M1 Pro. Bunisi. Demak, bu MacBook Air 8 GB RAM, 256 SSD, yonkisi 90 yonkis. Ideal holatda MacBook M1 Air narxi 490 dollar. Yana ham kelishtiramiz. 90 yonkis, 245 sikl, 490 dollar, yana ham kelishtirib beramiz. Keyingimiz bu MacBook Air 2019 yili 16 GB RAM, 256 GB SSD ham bor va xuddi shunaqa 128 GB SSD ham bor. Bu ideal holatda 110 kishi bo'lar ham. MacBook Air 2019 dakim ko'p hammasi bor. 16 apparatga 256 SSDligi bor. Narxi 350 dollar gold. Keyingimiz bu MacBook M2 Air. MacBook M2 Air bu 93 yonkis, 99 sikl, 8 GB RAM, 256 SSD. Holati chotki, yaxshi turibdi holati. Narxi 670 dollar beramiz. Keyingisi MacBook Air bu ham shunaqa Core i5 2018 8 ga 1.8 xotirasi bor. Batareyasi normal, batareyasi zo'r. Buni holati yaxshi, chaqasi yo'q. Narxi 300 dollar. 2018 ekimiz. Zibosga ham bor, hammasi hisobot bemalol. Keyingimiz bu MacBook M1 Air. Menimcha MacBook M1 Air bu 99 yonkis, 31 sikl, 8 ga 256. Qarangiz, yonkisi 99 ekan, ideal holatda. Narxini 570 dan 560 dan beramiz. Chunki bu 99, 38 ta sikl, zo'r narsa. Ideal holatda. Endi bu yoqqa ketadi, M1 M2lar ketadi bular. Demak, bu M2 Air Space Gray rangda. Bilsangiz ko'pchilik bu rangga qiziqadi. Ideal holatda narxi 650 dollar, 8 GB RAM, 256 SSD va 90 yonkis. Narxi 650 dollar. Keyingimiz, keyingi MacBookimiz bu MacBook Air M2, bu ham shunaqa. Bu 98 yonkis ekan, 256 RAM, 256 SSD, 8 GB RAM, 60 sikl, ideal holatda. Bu narxi ideal ekanda, bu endi necha bilsam ekan men. 700 dan 20 o'tib beramiz. Jozona aytayapman. Chag'im bo'lsa-dan, keyingisi xuddi shunaqa MacBook Air, faqat dyumi 15.6 dyum, kattaroq dyumi. Bu bunga nisbatan asli qimmatroq turadi. Bu ham shunaqa, bu 2023 yili 8256, 93 yonkis, 128 sikl. Dakim ko'p hammasi bor. Kimdirga kattaroq kerak bo'lsa, men kattarog'i bor, mana narxi zo'r. Narxini 750 dollar beraman. Yana hamga kelishamiz bundan. Keyingimiz MacBook M2. MacBook M2 Air 8 ga 256 yoki 8 ga 512 bor, ikkita bor bundan. Bular yonkisi 100 yonkis. 100 yonkis ideal holatda. Buning rangi Starlight, ya'ni iPhone 16 Pro Max rangiga o'xshaydi. Buning narxi necha beramiz? Narxini 750 dollar beraman. 100 yonkis ideal M2 Air. Endi bular Pro bilasiz, Pro chiplar. Bu ko'p AutoCAD 3D Max ishlatadigan qimmatroq va yaxshi versiya bo'ladi. Bular uchtasi narxi bir xil narsa. Yonkisi qisman bir-biridan farq qiladi. Narxlari 1100 dollardan va 1070 dollardan chiqadi. Masalan, mana bu 1100, chunki buni yonkisi 98 yonkis. Bunisi ham shunaqa. Mana bu 1070, buni yonkisi 94-95 chiqadi yonkisi. Demak, bularda hamma uchasi ham 16 ga 512 talik
mingdan 1100gacha bular AutoCAD 3D Max Photoshop shunaqa og'ir tasvir uchun ishlatiladi. Demak, kimga MacBook qiziq bo'lsa, manzilimiz Toshkent shahar, Malika bozor Avos 9 do'kon va butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati ham bor. Oldindan yuzimizga zakaz beriladi. Qolganini uyingizga borgandan keyin pochtada tekshirib olasiz. Tekshirib olib, keyin pulni tashlab beriladi. Ungacha pul berilmaydi, oldindan pul berilmaydi. Butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish bor va undan tashqari bizda uzum nasiya va opin nasiya, xolos nasiya savdosi ham bor. Nasiya orqali kelsak ham bo'ladi bemalol. Xullas, agar kimda-kim bir narxlarga qiziqgan bo'lsa, telefon qilsangiz, telefon orqali javob beramiz. Keyin agar mana shu kanalımizga a'zo bo'lib kelsangiz, mana bitta meshga qo'shib beramiz. Bonusiga meshga. Va xullas shartlari shunaqa. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'ling. Ko'rishguncha xayr.